2 soatdan beri taqqilataman, nimaga ochmaysan eshigingni? Yebi, bizani uydagi qo'chqor. Sen Toshkentga o'qishga ketdim deb sasib yotishing qara kvartirangga. Bu kvartirangda meni quyxonam toza. Dadan qishloqqa maqtalib yuribdi Toshkentga meni o'g'lim namunali shaxs deb. Assalomu alaykum, mehmonmi? Ukajon yaxshimisan? Balama-ku, bugun shunaqa bardak bo'lib qoldi-da. Mana bu ham bugun bo'lganmi? Yo, bu kecha bugun. Naskingni qara qotib ketganmi? Ay, Buncha po'choq bu uyga shularni oq neksiyalik Sobir aka bilan qishloqqa berib yuborsak, men mazza qilib yeyman-ku. Buncha aqlli qiladi bu qo'chqoring yo'q, qad buni. Nima? Ana shu aka aytganlarini qilib bilmasana, gapirmaylar bir narsani bichi. Yo'qal. Sizlar kvartira pulini berasanmi, chiqaraverayman men. Bermaganmisan? Kvartira pulingga dadang akamni sotib berdik pulini. kursdoshlar bilan o'tirdik-da, o'shan ko'p ketib qoldi. Ukangni sotib beramiz, xavotir olma. Ukam sotasizlar? Nima qilasan? Yaqinda stipendiyam tushadi, beraman. Ol, ye. Tushunmadim. Bu konfet bu. O'zing birinchi ye. Aniqmi? O'rta asalla konter sazdat quvurlari yeyman, chut-chut apazdaldi, cho'nsam. The Bluetooth device. O'zingni sof ona tilingga gapir. Xotin boraman uyga, men nimadir kerak bo'lsa Telegramga yozib qo'y menga. Qaralaring, men ketdim. Beda, bu yerda aytaman. Sizlarni qo'chqorlar shuni telgisa dadang o'ldirsalar kerak, ha? Bolalar Sardor shu yerda turadimi? Bizlar uydagi sigirchi. Sani qandrangi deb dadang bolamni sotdi. Bunlar tog'larning darasi, chavandoz yigitning sarasi.